O'zbekiston yurtini tark etib Amerika Qo'shma Shtatlarida hozir yashayotibman. Amerikani yoshlari, Amerikada tug'ilgan Buxoro yahudilarining bolalarini, o'zbek tojik bolalarini o'tgan yili may oyida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bu yerga Amerikaga tashrif buyurgan paytlarida Gelgeley mohilqov usninga qurbon ulam. Mana shahar Nyu-Yorkda bunaqasi bo'lmagan. Shashmaqomni tirik afsonasi. Hozirgi kunda shu yerda, Nyu-Yorkda, Amerika Qo'shma Shtatlarida yashayotgan O'zbekiston xalq artisti Izro Malakovdan bilib olamiz. Izro Shirovich, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Katta rahmat bizga yo'q demaganingiz uchun. Sizni bolalik paytimizdan televizor orqali ko'rardik va eshitardik. Bizga ustozni ovozlari tanish. Lekin qo'rqamanki, hozirgi yoshlarga bunday emas. Izro Malakov vatanga qaytib, shu yerda maqom yo'nalishidan yosh san'atkorlarga saboq beradilarmi? Yoki AQShda qolib, o'zbek san'atini o'sha yerda keng tarqalishida xizmat qiladilarmi? Dunyo taqozosi bilan men O'zbekiston yurtini tark etib, Amerika Qo'shma Shtatlarida hozir yashayotibman. 5 farzandim bor, oilam bor, 16 ta nabiram bor. 8 ta avaram bor. O'zbekiston men uchun buyuk davlat. O'zbekiston kinnik qonim to'kilgan joy. Lekin qandaydir bir dunyo taqozosi bilan biz hozir Amerika Qo'shma Shtatlarida kelib, o'g'illarimiz kelgandan keyin majbur bo'lib keldik. Bularga ham shashmaqomimizni bu 1000 yillik asrlab tayyorlangan shashmaqomimizni o'rgatishimiz kerak-ku kimdir. Shuni men to'g'risi o'zimga oldim. Mana hozir meni qo'l ostimda 100dan ziyod yosh bolalar, 7 yoshdan 13 yoshgacha bo'lgan bolalarni Amerikani yoshlari, Amerikada tug'ilgan Buxoro yahudilarining bolalarini, o'zbek tojik bolalarini agar biz yoshlar shoshmaqomga ozgina temp berib, tezroq variantga sozlasak, buni zamonaviyroq qilsak, bunga siz qanday qaraysiz? Shunday qilish vaqti kelmadimi ekan? Juda ham yaxshi savol. Misol uchun Saraxborin Navo bor. Saraxborin Navoni shu o'olari juda ham ko'p. Hozirgi davrda zamon taqozosiga qarash kerak. Shunga agar o deb aytaversangiz, zerikarli bo'ladi. Misol uchun mana shu Abrom Tolmasov degan yaxshi hofizimiz bor. Siz Saraxborin Navoni salgina tezlashtirib 8 minutni o'rniga 4 minut qilgan. Misol uchun boshini ushib boshlaysiz. Ay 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 deb uzoq quyurmasdan birdan boshlanish kerak shuni. Mana shunaqa yo'llari bor. Bu savol juda ham ayni muddao. Albatta uni tezlashtirishga harakat qilib zamonaviy qilib aytirish hech qanaqa qiyinchiligi yo'q qilish kerak. Birinchi shogirdingiz kim va undan ko'ngligingiz to'lganmi? Eng birinchi shogirdim ukam Hayim Malakov degan. Undan ko'ngligingiz to'lganmi? Ha, to'lgan. Biz bilan birgalashib ashula aytib yurardi. Shoshmaqomning rost maqomini kuylash hammaning ham qo'lidan kelmaydi. Hozirgi kunda qaysi hofizlarni o'zingizga izdosh deb bilasiz? Yulduz Turdiyeva. Mana bu yaqinda chiqqan juda ham shirin tovushli hofiz. Gulbahor Erqulova, Hurriyat Isroilova. Mana shu insonlar juda ham chindan rahmat. Siz ijro etgan Qurbon o'lam qo'shig'ini tarixini aytib bersangiz va agarda iloji bo'lsa bir kichkina qismini ijro qilib bersangiz. Qurbon o'lamni asli bu Ozarbayjon xalqi ham, o'zbek xalqi ham, tojik xalqi ham ko'plar aytgan. Lekin aytuv yo'llarini
Azerbaycan kuyularını, İran tamamından başka yollarını, şunu kuyularını salıp etkenler. Ben bir uyladım, bunu dedim bir ihtiyam rak kılıp. Her kıl müzikalarda koşmaktan, fakat Azerbaycan tarihini bir de dairemle halka şirin kılıp, şu pası, ortası, yukarı, balandını cüda çünaya diyan kılıp, ayçiş gerek deyip fikir kılıbdım. Lekin fikrimge karagende bu işim doğru çıktı. Şunu ben başlayıp, aytkanımdan keyin şu her kıl sözler var. Onu koşmadım doğrusu. Ve ilacı bolsa şu yerde, New York'un Park merkezinde bana şu koşudan bir parçasını icra etip verseniz. Gel geley mahil kav Hüsnünge kurban olam Halkayı zulfi parişaninge Kurban olam yar sana Kurban olam Rahmat sizge. Ben bu şakalı New York'ta bir rakası bulmakam. Sabık Sovet İttifakı hükümeti tahsis etken Respublika Xalq Artisti faxriy unvoni to 1936 yilgacha buyuk san'at arboblariga beriladigan bir oliy faxriy unvon bo'lgan. Va eng birinchilardan bu bastakor Modin va albatta qo'shiqchi Fyodor Shalyapin ana shunday oliy unvonga sazovor bo'lishgan. Barchamizga ma'lumki, siz o'tgan yili may oyida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bu yerga Amerikaga tashrif buyurgan paytlarida mana shu O'zbekiston xalq artisti unvoni sizga ham berilgan edi. O'sha paytda siz bilan tanishgandik, esingizda bo'lsa Washingtonda. Iltimos, ushbu tarixiy voqeaning tafsilotlarini aytib bersangiz. Birinchidan hozirgi O'zbekistonimizni, ulug' O'zbekistonimizni prezidenti Shavkat Mirziyoyev bo'lgandan keyin men ko'p yangiliklarni eshitib, ko'p bo'lgan hodisalarni eshitib xursand bo'lib yuribman. Keyin o'zimizni O'zbekistondan Amerika Qo'shma Shtatlarida muxtor elchimiz Javlon Vahopov telefon qilishdilar, mana shunaqa kunga kelasiz, prezidentimizni o'zlari sizga shu unvonni topshiradilar dedilar. Siz bilasizmi, mana O'zbekistonning prezidenti Shavkat Miromonovich bu buyuk inson, internatsionalist, odamdo'st. Yaqin orada butun O'zbekistonimizni, xalqini yuragidan o'chmas joy olgan kishi. Qarang, men 27 yil Amerika Qo'shma Shtatlarida kelib yashab yotgan insonni bir kichik bir millatni, xalqini insonini shunaqa buyuk O'zbekiston xalq artisti degan unvonni topshirganlarning o'zi nima degan gap? E'tibor. Buyuk-buyuk hofizlar o'tgan Buxoro yahudlaridan, misol Neryo Aminov, Barlo Ishaqova, Isroil Tolmasovlar avlodi, Muloqandovlar avlodi o'tgan. Mana bu kelgusida bizlar chiqib qoldik. Abrom Tolmasovlar chiqdi. Albatta bizlar Buxoro yahudlari bu shashmaqomni yurak bilan aytib xalqimizni mamnun qilganmiz. İzra Shirovich, aytingchi. Nima uchun sobiq Sovet ittifoqi shashmaqomni taqiqlab qo'ygan? Va shashmaqom yo'nalishida ijro etgan sizni eng birinchi qo'shig'ingiz qaysi bo'lgan? Haqiqatda Uspenskiy buyuk inson bo'lgan. O'shanda qarang, o'zimizni buyuk allomamiz, shashmaqomchimiz, O'zbekiston xalq artisti akademik Yunus Rajabov bilan birgalashib mana shu Uspenskiy degan buyuk inson mana shu shashmaqomimizni notaga solganlar. Bu ish katta ish bo'lgan. Hozirgi davrgacha bu kitoblar bo'lib yetib keldi. Bizlarni buyuk-buyuk shoirlarimiz bor edi, to'g'rimi? O'sha shoirlarimizning so'zlarida xudo degan gap so'zlar bor edi. Shu xudo degan bu ishonish yo'q, dinni ahamiyat bermagan, Stalinga o'xshagan katta
mana shuna gaplarni shu narsalar bor deb taqiqlab qo'ygan edi. Xabaringiz bor? Yaqinda Amerika Qo'shma Shtatlarini 41-chi prezidenti Jorj Bush otasi vafot etdi. 94 yoshda. Men ularning kundaliklarini o'qiganimda bir ajoyib fikrni o'qib qoldim. U shunday deb yozgan. Men bashoratchi emasman. Lekin kelajak avlodlar meni 3 ta so'zlar bilan eslashlarini istayman. Bu adolatli, mulohazali va ishonchli inson bo'lgan deb. Aytingchi, kelajak avlodlar Izro Movakovni qaysi 3 ta so'zlar bilan eslashlarini istaysiz? Rostgo'y, xalqsevar, sodda dil. Suhbat uchun katta rahmat. Suhbatimizning oxirida men Buyuk Britaniyalik rok qo'shiqchisi Ozi Osbornni gaplarini eslamoqchi edim. U o'z vaqtida shunday degandi. Haqiqiy musiqa va moda o'zaro chiqishmaydigan narsalar. Men umid qilaman, sizga o'xshagan mohir san'atkorlar borki, shashmaqom va maqom hali beri modadan qolib ketmaydi. Rahmat, Otabekjon, sizga ham rahmat. Sog' salomat bo'ling. Rahmat hammalaringizga. Hurmatli do'stlar, bugungi afsonaviy mehmonimiz O'zbekiston xalq artisti Izro Movakov edi. Salomat bo'linglar.